Ijtimoiy tarmoqlarda Namanganda qizamiq kasalligi avj olgani, shifoxonalar bemorlarga to'lib ketgani aytilmoqda. Namangan shahar yuqumli kasalliklar shifoxonasida qizamiq ko'pligidan joy topib bo'lmayapti. Hatto sariq kasallarni ham boshqa tumanlarga jo'natib, bo'sh qolgan joylarga qizamiq yotqizilyapti. Qizamiqda o'lim holati ham kuzatilib turibdi. Qizamiqqa chalinganlar har 10 tadan 9 tasi uyda davolanyapti. Bitta og'ir ahvoldagisigina kasalxonada qolyapti. Shunda ham joy to'lib ketgan. Ushbu xabarlar bo'yicha hozircha rasmiy izoh mavjud emas.